Man Shohruxxonga o'xshayman, aka. Mani qo'yoqlar qayerdan biladi Shohruxxonni? Chorla, armon ortiga bekinma. Shoshmanglar, shoshmanglar, hamma Shohruxxonlarni bitta bitta chaqiramiz. Rahmat, qarsakiylar bilan boshlaymiz. Ketdi. Qizaldog'im, kel endi, yor jonim, sen endi komil his. Yoqmadi, bor, ketur. San'at qadrini qayerdan ham bilardinglar? Ketdi. 90, 60, 90 moda yoshlarda kiyinib olganlar общем oson. Siz sal ozing. Axir man o'zim ozg'inman-ku, 150 kilo. Keyingisi. Bugun yuzlab havaskorlar Shohruxxonni o'xshatish uchun yig'ilishgan. Bugun manga tushim kerak. Man. Chorla, armon ortiga bekinma, jonim, jonimni og'ritma, meni yuragingga joyla, joyla. Keyingisi. Qoching. तुझे देखा तो ये जाना सनम। Ey, nima qilyapsan? O'zimizni Shohruxxonni o'xshatish kerak. Hindistonlik emas. Mayli. O'zinglar bilasizlar. Тоже мне. Endi hamma muhim ishtirok deydi, lekin mani maqsadim yutish. Sen ketma, haroratim o'zingdursan, jonim qiynalib qolar, ham sovib qolar sen ketsan. Bundoq. Ya ikki kuplet. Yo'q. Hech kim o'xshamadi. Xalq orasidan qidirishimiz kerak. Biz Shohruxxonni konsertiga bilet sovg'a qilmoqchimiz. Faqat shartlarimiz bor. Siz o'zingizni Instagram sahifangizga "Shohruxxonni barpo etaman" qo'shig'iga noodatiy video olib, Xonsaroy hamda Shohruxxonni отметка qilasiz. 10 ta g'olibni bo'lsa biz aniqlab 2 kishilik bilet hamda Shohruxxonni o'zlaridan maxsus sovg'ani topshiramiz. Qani, kim eng zo'r o'xshata oladi? Hamma videolarni o'zim bitta bitta ko'rib chiqaman. Hey! Nima qilyapsan, bolam? Sindirib qo'ymagin, qimmat turadi. Xo'p, bo'ladi. Yuring. Barpo etaman.